Joriy yilning 23-iyun kuni mamlakatimizga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etishni rag'batlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezident farmoni qabul qilindi. Hujjatga ko'ra, soliqlar bo'yicha imtiyozlar tatbiq etilishi belgilanmoqda. Endilikda farmonga muvofiq to'g'ridan-to'g'ri xususiy xorijiy investitsiyalar uchun beriladigan imtiyozlar joriy etiladigan iqtisodiyot tarmoqlari ro'yxatiga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish yo'nalishi ham kiritiladi. Jahon bozorida raqobat kuchaygan bir paytda bizga kerakli investitsiyani jalb qilish uchun faqat targ'ibot yetarli emas. Ishonch, kafolat va natija kerak. Investor faqat pul olib kelmasligi, balki bilim, texnologiya, menejment madaniyatini ham olib kirishi bizning asosiy yutug'imiz ham bo'ladi. Bilamiz, har bir jalb etilgan investitsiya bu ertaga quriladigan zavod, yaratiladigan yangi ish o'rni, ijtimoiy sohalarga qaratilgan mablag' demakdir. Joriy yilning 23-iyul kuni qabul qilingan Prezident farmoni ham biznes muhitini yaxshilash, investorlarga sharoitlar yaratish va ularni rag'batlantirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Tadqiqotlarda odatda xorijiy investorlar davlatlarga kirib kelayotganda investitsion muhitga e'tibor qaratishadi. Hamda soliq tomonidan ajratiladigan imtiyozlar ham doimiy ravishda, demak, investorlar uchun qiziqarli bo'lib kelgan. Ushbu farmon bilan xorijiy investorlar O'zbekistonda 22 xil turdagi ham xizmat sohasidagi va sanoat sohasidagi yo'nalishlarga o'z investitsiyalarini olib kirishlari mumkin bo'ladi. Investorlar uchun yaratilgan soliq imtiyozlarini o'ziga xos xususiyatlari shundan iboratki, agarda investitsiyaning demak qiymati 3 million dollardan 5 million dollargacha bo'lgan holatlarda bunda demak 3 yilgacha soliqdan imtiyozlar ajratiladi. Agarda jalb qilinayotgan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyaning qiymati 5 million dollardan 10 million dollargacha bo'lgan holatlarda 5 yilgacha soliqdan imtiyozlar berish nazarda tutilgan. Va uchinchi o'ziga xos xususiyati, agarda jalb qilinayotgan investitsiyaning qiymati 10 million dollardan yuqori bo'lgan holatlarda esa xuddi shu soliqdan imtiyozlar 7 yilgacha demak berilishi nazarda tutilgan. Imtiyoz bu shunchaki soliqdan ozod qilish emas, bu sarmoyaga ishonch uyg'otish, innovatsiyani qo'llab-quvvatlash demakdir. Endilikda farmon bilan to'g'ridan-to'g'ri xususiy xorijiy investitsiyalar uchun beriladigan imtiyozlar joriy etiladigan iqtisodiyot tarmoqlari ro'yxatiga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish yo'nalishi ham kiritiladi. Bu fermerlarning dunyo bozoriga chiqishiga yo'l ochadi. Fermer xo'jaliklari mahsulotlarini qayta ishlash, tayyorlash, qadoqlash, eksportbop va raqobatbardosh mahsulotlarni xorijga chiqarish uchun albatta bizni fermerlarimizni o'zimiz ham tayyor bo'lishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda qishloq xo'jaligida innovatsion g'oya bilan ishlaydigan, yondashadigan fermerlarimiz bilan yaqindan ish boshlaganmiz. Fermerlarimiz o'zlari xorijiy hamkorlar topishmoqda. Eng chekka Toshkent viloyatining Bekobod, Buqa, Oqqo'rg'on yoki Qo'ychirchiq tumanlari deymizmi, yoki Bo'stonliq tumanlari deymizmi, mana shu tumanlarimizda albatta yetishtirilgan mahsulotlarni endi quruq xomashyo sifatida emas, ularga intilish borki, tayyor mahsulot sifatida eksportbop holatda sotish uchun investorlar kerak edi. Fermerlarimiz bundan juda mamnun bo'lishdi shu farmondan. Bizda hozir aynan olcha mahsulotlari nihoyatda eksporti ko'p bo'ldi. Umuman olganda endilikda ushbu farmon orqali xorijiy sarmoyadorlar zamonaviy issiqxonalar, yuqori hosildorlikka ega ekin turlari, tomchilatib sug'orish tizimlari va qayta ishlash texnologiyalarini joriy etish uchun ishonch bilan qadam qo'yadilar.